Erkak dedi. Sochi uzun, aqli kalta, tovuq miya. Ayol xafa bo'ldi, g'azablandi, qasd qildi. Aqlli bo'ldi. Balkim ayolga aql kirmaganida hozir ajrimda kamroq, ota-onali farzandlar ko'proq bo'larmidi? Kim baxtli? Sochi to'zg'igan paxmoq baxtli. Koshki ayolga aql kirmasa edi. Koshki mulohaza qilmasa edi. Koshki o'sha sodda, sochi uzun, aqlsiz bo'lsa edi. Hozir ajrimlar kamroq, oilalar ko'proq bo'larmidi?